Nima? Bo'ldimi? Bo'ldimi endi, bo'ldimi? Buncha bo'ldimi? Bo'ldimi deyura sportchi. A meni xizmat haqimni kim beradi? Va peshona terimni kim beradi? A, da, unutdim. Nima qildingiz siz? Ikki og'iz bilan tik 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 qilgan ikki og'iz gapga sizga pul berish kerak. Voy, unaqa demanglar ey. Ikki og'iz emas, to'y boshlangandan gapirdim. Mana shu jag'larim bor-ku, mana bu yerga tushib qoldi mani. To'g'risi, voy, sherama aytdim. Latifa aytib, hamma kelgan mehmonlaringizni nima qilgan bilasizmi? Voy, g'azalam aytdim, oxiri qo'shiq ham aytdim. Anvar G'anib keldi-yu, bitta o'rtasida. Ha, ko'rmadim, ovozini eshitdim lekin. Ha, o'sha men edim. Esesmi? Keyin seni 18 ming olam. Parsan igna ko'zidan ha. Gaha avu gaha malham ko'ylima ko'ylima ko'ylim. Bravo! Pulimni beringlar iltimos. Bravo. Da papa, pulga bermasak bo'lmaydi. Qarang, 10 zolotoy malchik. Hozir to'ylarga ikkita san'atkordan ortiq mu aytish mumkin emas. A on tri vadlom. 3ga 1. Da, tamada, znaite, pulimiz qolmadi. Lekin haligi dadasi uzukni yeching. Uzukni yeching. Da, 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 yeching tezroq. Mana, bo'ladi, rozimsiz? Rahmat. Yo, endi bu Anvar G'aniyevga ham yetmaydi-yu bu, opa. Voy, to'yingizga eng katta monitorni o'rnatdingmi? Gullar bilan, sharlar bilan bezadikmi? 3 etajli tort. Mana bu arzandingiz bor-ku, 3-chi etajga chiqib tort yedi. Salyutlarchi. Apparaturaga pul berishim kerak. Ayniqsa opajon, o'g'lingiz bilan vertolyotda tushib keldingiz-ku sahnaga. Voy, shunaqa shikolat bo'ldi. Bular vertolyotda tushdi, lekin men anchaga tushdim-da lekin. Qocha o'zingizni ozgina bo'sh qo'ying. Saxiy bo'ling. Ey, berishiga chidasang to'y qil degan, o'lishiga chidasang qo'y qil degan. Pulimni beringlar, iltimos. Vso, bo'ladi. Dadasi, hali tilla soatni yeching. Soatni yeching tillani deyapman. Pul yo'q boshqa, shuni beraylik, qutulamiz shu bilan. Dada, bistri, bistri. Mana. Rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Birdaniga shu to'yning o'rtasida shaqa taqib qo'yurmabsizlar-da. O'zi, pochcha boya aytmoqchi edim, sizga umuman yarashmadi soat. Orqasi, orqasi. To'yda. Mana egasini topdi. Soat necha bo'ldi deb o'ylanglar? Soat necha bo'ldi? 9. Rahmat.